Assalomu alaykum. Kichik ishqibozlari, mana bolasi ikkitasidan so'ragan akaxonlarga, akaxonlar, mana. Bu qaranglar. Shu ilgarigi toza eski urug' ekazaqchi qo'ylardan, akalar. To'rtinchi bolalar, akalar, qo'ylar. Mana qo'ylarimiz. Bu bolalarni qaranglar. Hali Edilbay zotidan, akalar. O'sha kambag'alni boy qilur deganidan bolalar sovliq ikkalasi ham. Shu o'zidan ko'payaveradi, akalar. Faqat ikkisi qo'y boqaman degan, yaxshi tozasidan bo'lsa deganlarga, akaxonlar. Mana. Kasasini ham qaranglar, suti ham o'ta katta. Bu qaranglar. Nihoyatda toza qo'y. Assalomu alaykum. Kichik qo'y ishqibozlari, mana bolasi ikkitasidan so'ragan akaxonlarga, akaxonlar, mana. Bu qaranglar. Shu ilgarigi toza eski urug' ekazaqchi qo'ylardan, akalar. To'rtinchi bolalar, akalar, qo'ylar. Mana qo'ylarimiz. Bu bolalarni qaranglar. Hali Edilbay zotidan, akalar. O'sha kambag'alni boy qilur deganidan bolalar sovliq ikkalasi ham. Shu o'zidan ko'payaveradi, akalar. Faqat ikkisi qo'y boqaman degan, yaxshi tozasidan bo'lsa deganlarga, akaxonlar. Mana. Kasasini ham qaranglar, suti ham o'ta katta. Bu qaranglar. Nihoyatda toza qo'y.